To'g'risi, yig'lagim keldi. Man yig'lab bo'ldim boshida. Chunki Shohruh aka, man sizga aytishim mumkin, bizaga shou uchun bu kadr kerak. Yig'lagingiz kelayotgan bo'lsa, yig'lab bering. Yo'q, to'g'risi, rosa yig'lagim keldi. Chunki bitta shortida dalalarda yugurdim o'sha yoshligimda. Ariqlarda cho'mildim. Oy. O'zi bunaqa narsani yoqtirmayman. To'g'risi. Ayniqsa kadrda mana shunaqa holatlarni yoqtirmayman, lekin rahmat. Esingda bo'lsa-da mayli, sensiz umrim o'tmaydi deganing yolg'on. Haqiqatdan bu mavsum juda ham ko'plab yulduzlarni ochdi desak bo'ladi. Bundan tashqari, biz tanigan yulduzlarni boshqa tomondan ham ochib beryapti. Qarang, gap bo'lishi mumkin emas. Shohruxxon, katta rahmat sizga. Bevafoyim, bevafo, bevafo.